tashlamadingiz? Mazalga kiyib tashlayman nima deysiz? Bunaqasi bor, bunaqasi bor. Qaysi birida turmoqchisiz? Man ninjalarga o'xshayapsiz. Man qo'rqib ketibman, bor kim ekan bu? Do'konni bosishdimi уже, anu подписчик lar ko'payib ketganiga deb. Qo'yib yuboring. Qochirib qo'ymaydimi? Yo, mazani qochirib qo'ymaydi, lekin og'ritadi, aytib qo'ying. Yaxshimisiz? Odam cho'chityapsiz lekin. Chiqib ko'rsangiz bilasiz nima deysiz. Turaman, turaman deyapsiz. Majbur bo'ldim olishgami. Qani endi haqiqiy ayollar bilan erkaklarni solishtiradigan payt kelibdi-da. Shundoq chiqib tushib ketmaysizmi ish qilib? Ketdi. Tappa tashlab berish yo'q lekin. Indamay. Mayli, mayli, aka. А так 5 minut tursangiz sekin-sekin kamayishni boshlaydi og'riq. O'tib ketdi. A tushavering-da, aka, nima deymiz endi? Почти 1 soat turdingiz deyman hozir. Rekord yangiladingiz, xohlasangiz tushishingiz mumkin, xohlasangiz davom ettiring. Davom etamiz. Davom etamizmi? Yarim soat. 24 soatgacha davom etamiz. Hop, bizani hadyamiz, hadya emas, yutib olgan sovringiz desa ham bo'ladi. Sada olma sirkasi, o'zimizni milliy brend, eng yaxshi sirkalardan bittasi. O'zim maza qilib ichaman. Xalid berdim. Xolid birodar, o'zimiz birodarlar qilib berishadi, местный go'shtdan qilishadi va 3 ta qazimiz. Sog' bo'ling, yaxshilik ko'rishaylik.